Dünyada şirkten ağır günah yok. En büyük günah şirk. Kur'an-ı Kerim'de ve inne şirke le zulmun azim deyilgen. Şirk en ülken zulümdür. Kaysi bir bendege şirk derdi ilinse, nihayette katta hatakar buladı. Çünkü şirk tüfeyli, ibadet asli, müstahik bo'lgan, haqdor bo'lgan zotga emas, boshqa tarafga buriladi. Allohning o'ziga ibodat qilmasdan Allohning bandasini oraga qo'shish yuzaga chiqadi. Shirk insonning qalbini parchalab tashlaydi. Tasavvurini, xayolini, butun vujudini bo'lak-bo'lak qilib qo'yadi. Nima uchun? U Allohga ibodat qilish bilan birga qandaydir butgami, sanamgami, mansabgami, mol-u dunyogami, yana boshqa narsalarga ham o'zini, qalbini, ruhini bo'lib tashlaydi. Parcha-parcha bo'lib ketadi. Bundan og'ir dard yo'q. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin kim tauhid aqidasida bo'lgan bandalar mana shu kasofatdan qutulgan hur bandalar bo'ladi. Unaqa ifloslikler bularga ilashgan emas. Pokiza tauhid aqidalarida hurriyati kamil yolg'iz Allohning o'zigagina ibodat qiladigan bandalar bo'ladi. Lekin mana shu buyuk maqomda yurgan bandalar ehtiyot bo'lmasalar, juda hazir bo'lib harakat qilmasalar, kichkina shirkka aralashib qolish xavflari bo'ladi. Chunki bu shirk, kichkina shirk, odamni o'zi sezmagan holda yuzaga chiqish xavfi bor narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida vasf qilinishicha, chumolini o'rmalaganicha ham bo'lmasdan insonga yopishib oladigan narsa. Shuning uchun shirk nima? Ya'ni kichkina shirk. Bu riyo. Ana shundan qutulish uchun riyo nima ekanligini va u qanday paydo bo'lishini va undan qutulish yo'llarini biz o'rganishimiz kerak. Riyoni lug'aviy va istilohiy ma'nolarini o'rgandik. Endi bilishimiz zarur bo'lgan buyuk bir haqiqat shuki, Alloh subhanahu va taolo o'zining Qur'oni Karimida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining hadisi shariflarida riyoni qattiq qoralaganlar. Buni zararlarini ochiq-oydin aytib qo'yilgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir qancha oyatlarida riyokorlikni qattiq qoralagan bo'lib, allazina yunfiquna amwalahum riya'an nasi. Ya'ni bir odamlariki mollarini odamlar ko'rsin uchun riyokorlik ila sarf qiladilar, lekin o'zlari na Allohga iymon keltirmaydi, na qiyomat kuniga iymon keltirmaydi. Ular shaytonning yaqinlaridir. Ularni yaqinligi qandoq ham yomondir deydi. Demak riyokor Allohga bo'lgan iymoni yo'q yo putur yetgan inson ekan. Oxiratga bo'lgan iymoni yo'q umuman yoki o'sha iymoni zaif bo'lib qolgan bir odam ekan. Ularni yaqini shayton ekan. Ana riyokor inson shaytonga yaqin bo'ladigan inson hisoblanar ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo moli mulkini nafaqa qilib turib, orqasidan minnat qilib, boshqalarga azor beradiganlarni mana shu munofiqlarni demak riyokorlarga o'xshatadi.
Riyakarlar ham qiladigan amalini riyo orqali o'z-o'zidan buzishadi, savobini yo'qotishadi, savob o'rniga gunohni o'zlariga qabul qilib olishadi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahirrohmanirrohim. Fa vaylul lil musallina allazina lis-salatihim sahun wallazina hum yuraun. Ana namozni unutib qo'yadiganlar, yo o'qisa riyo uchun namozni o'qiydiganlarga vayl bo'lsin. Ahvoliga voy bo'lsin. Qiyomat kunida vayl deb atalgan do'zaxga tushsinlar, dedi Alloh taolo. Bu qandek og'ir bir dahshat. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytadilar, ana aghna ash-shuraka'i. Alloh taolo aytayapti, من عمل عملا واشرك فيه بي تركته وشركه. من شریکلیکتن این بهاجات ذات من من منگه هیچ کنه که شریکلینی کرگی یک کم که بر عمل قصه یو اونده منگه شرک کترسه، یعنی ریاکارلی قصه من اونو اوزنیم ریاسنیم آتمنان دید کرگی یک.